Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va yagat tuskana nashatli obunachilar. Mana bugun 2-noyabr hafta kuniga, bugun payshanba. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Langar mahallasidamiz. Ya'ni Ozodbek akamizni qo'ralaridamiz. Hurmatli obunachilar, 31-noyabr kuniga chiqargan partiyadagi qo'ylarimiz tugab, mana yangiga yangi partiyalarimiz 2 kundan keyin yangi partiyalarimiz kirib keldi. Bitta oma gap yo'q, bitta qo'chqorimiz bor ekan. Mana shu yerda afg'on haqiqiy toza qonlik nasllikka sotiladi. Uni video obzor qilamiz. Mana bo'g'oz to'li qo'ylarimiz bor. Ozodbek aka, o'ke. Tuzuymisiz? Yaxshimisiz aka. Bu safargi partiyalarda ham arzon qo'yib berasiz, xudo xolasa. Arzon bu safar ham. O'tgan safar ham o'zi arzon bo'ldi. Mana qarang, 100 ming, 200 mingcha qattiq talashib o'tgan safar. Mana sirasi delani yangilab yubordi, xudo xolasa. Xo'p, obunachilarimizga necha partiya ko'rsatamiz bugun? 2 partiya qo'yimiz bor, qo'chqorlar ham bor aka. Qo'chqorlar. Yosh qo'chqorlar, ha? Yosh, ha. Qo'zi qo'chqorlar. 2-chi partiyamizga o'shlar chiqaramiz. 1-chi partiyaga bo'g'oz to'rlarimiz. 3-ta bo'g'ozimiz bor, 1-ta qo'chqori bor. 1-ta qo'chqor, vobshim, babayani, vobshe. Udari. Uni ham narxini yengil qilib beramiz aka. Gap yo'q. Dollarga aytmaysiz? Yo'q, dollar, so'm. So'mni yaxshi ko'ramiz. Gap yo'q. Janavorda qarang. Haligi qo'chqorni qayerga sotdingiz o'tgan safargidagi? Bitta kashtan qo'chqor bor edi. Samarqandga ketdi. Samarqandga. Nech pulga berdingiz aka? 6 million 200 ga berdik. 6 million 200 mingga. Bu haqiqiy afg'on toza qonli qo'chqorimiz-a boya aka. Toza aka. Qani, tishlarini bitta. Ajoyib. Keshar. 2 yoshli qo'chqorimiz. Tulagan mana aka. Tushlarini qaranglar. Tulab bo'pti o'z janavar. O'ta go'zal. E'tiborsha hamma huzur. Bu yemda turmabdi shekilliga bu qo'yimiz aka. Picha-picha yem yegan, dalada yurgan. Picha-picha, ha? Ko'pbas. Ko'pbas. Lekin ota-onasi ham baquvvat narsalar ekanda, xullas o'zi ham zo'r turibdi-ku, uni turishi. Zo'r xolasa. Qani bitta optoga qo'yib yuboringchi, Donor aka. Ana janavar. Janavar qarang. Zo'r ekan oma qo'chqor. Arg'ayaptimi so'liqlarga yorg'iga oma aka. Yo'q endi qo'chqorlik qilyapti, tayrillab. Yaxshi. Bular soni nechta bo'g'oz to'g'ri? 30 ta bo'g'oz to'g'ri. 30 ta. Bular endi nechinchi qoringa bo'g'oz, Ozodbek aka? Bular 2-3 qoringa aka. 2-3 qoringa bo'g'oz. 2-3 qoringa bo'g'oz. Nech ichlari soni. Bir hafta sinda so'radi. Bir haftani ichida yoqmaganini almashtirib beramiz. Mana yaqin ekan-da mana shu. Yaqin, ko'p yaqin. Bular yerini sotpagan o'zi. Bular xudo xolasa oxiri ham o'sha yanvargacha to'g'ri bo'ladi. Yanvargacha olamiz. To'g'ri tugaydi. Ungacha o'zi to'g'ri bo'lsa ham kerak-ku endi. Bilmayman, yanvargacha deb aytib beryapsiz. Xudo xolasa. Kashtanlar mana, hurmatli obunachilar mana, ko'ringlar mana, yuruvlarini mana. Bo'ylari aka 75ligi yo'q-a bilan. Yo'q, 75ligi yo'q ichida. Hammasi 75 plus. Kesharim qarang mana. Birinchi tug'ish mana shu. Birinchisiga bo'g'oz mana shu. U qo'chqor nima qilyapti? Qo'loqtiryapti. Boy aka, birinchi so'loqlarga narxini ayting bo'lmasa, optimga. Hozir so'loqlarga o'sha optimga 24 dan qilib beramiz. Ko'ki, sarig'i, kashtani hammasi ichida aralash. 30 tasini olganga o'zi 30 ta xolos. 2 million 400 mingda optimga bir joyda. Endi Ozodbek aka, o'tgan safargi partiyani ham gap yo'q qilib chiqardingiz. Ha-ha. Bu partiyaga ham bitta so'rab payman aka. Yo'q demaysiz, xo'p deysiz. Bo'ldi, bo'ldi, so'rayman mayli aka. 2-2 dan deysiz aka. 2-2 dan ko'p so'rab yuboryapsiz aka. Ko'p emas, o'tgan safargilarga hisobini olib aytaman. O'zi yaxshi aytyapti, Jasur aka. Bari ochiq aytganim yo'q aka. Beravering obunachilarimizga. Nima deysiz? Qo'lingizni bering, uja qo'lni ham berishingiz qiyin bo'lib ketyapti. Bering obunachilarga. Bitta mazza qilsin. Dastavkasi bilan qilib berasiz aka. Hammasini olganga. Qaytgacha dastavka bor edi? 2300 dan O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beraman. 2-2 dan bering aka. Xo'p, doring aka. Mashina ovozi birpasda delasini yopasiz. Bo'ldi, 2-2 dan xo'p deyman, Toshkentgacha dastavka qilib beraman. Mana shu hammasini olganga. Hammasini olganga Toshkentgacha dastavka. Xo'p. Ag'aga jichibcha kelishamiz yo'lkirasiz. 2-ta 3-ta oladiganlargachi. Mashinadan chiqarib yuborasizmi? Ha, chiqarib yuboramiz. Bir kun yarim kun ajdan tursa ham, bir kun, bir kun, bir yarim kun turadi aka. Chiqib ketadi. 2-ta 3-ta olsa. Kecha kuni Buxoroga ham chiqardik. Rossiyadan turib oldilar akamiz. Bo'ldi, 22 dan baraka hammasi bir joyda. Tan joningiz sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Xo'p, qo'chqorimizni nima deymiz endi? 3-chi Donor aka bitta. Qo'chqorgami? Qo'chqorni nima deymiz? Qo'chqor ham jaq qimmatmas, buni 10 bo'ylari 90 ga boradimi aka? 90. Optoga olib chiqing aka. 90 bo'lsa kerak bo'yi. O'lsa beraveramiz, bo'yini so'rasa metr. Uzunligichi 1 ga boradi. Shunaqa 90 dan baland uzunligi. Qo'chqor ona, hurmatli obunachilar, tavsiya bo'laman men. Nasllikka haqiqiy afg'on toza qo'chqorimiz mana. O'zi ho'p, ne qarang-da, qondan taylardan o'zi tulab qo'yganmiz. Videoda ko'rinyapti. Oqarib qo'ygan mana. Mana qarang, sekin tulab boradi bu. Tulab ketadi. O'zini o'zi tulab boradi. O'zi mana juni ham chiroyli ekan, yana ham
Appa jun chiqyapti qarang. Sim jun chiqyapti. Mashinaga tekkiz shart emas bularga. Yo'q, mashinaga tekizmaydi. O'zi tulab ketadi aka. Buni narxini aytinsa bitta. Bunga bo'ladigan qilib aytib beraman. 7 millionga beramiz. 7 millionga. Dastavkasi ham bepul. Ajoyib aka. O'ta go'zal. 10 million, 9 million deyishdi kerak. Yo'q. 800 dollar, 1000 dollar deyorsiz kerak. Yo'q, aka, 7 millionga aka. Yetkiz beramiz O'zbekiston bo'yicha. Yashang. Olib beramiz aka. Akalar aloqasi ko'rasizlar mana. Bunaqalari endi ba'zi-ba'zida bo'lib qoladi. Har doim ham bo'lmaydi. Bitta qo'yib yuboring. Toshni ham qarang aka. Hay, vabshe daqiqa. Osham kangir janob. Gap yo'q qo'shqor ekan lekin. Bitta qo'yib yuboringchi Donor aka. Qo'yib yuboring shaq. O. O'q qaranglar. Hop, ikkinchi partiya qo'chqorlarimizni olib chiqib ko'rsatib beringlar bu narsalaringizga olmasa. Ko'rsatamiz aka. So'li qo'ylarimiz xudo xolasa ishonchlik aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyamizga o'zi soni ham ozgina ekan batta. 9 dona qo'chqorchalarimiz bor ekan. Mana ikkitasi qashqa, yishichlar, sog'lari joyida. Xo'p, bular qaytdan kelgan Ozodbek aka? Bu Qirg'izniki bular. Qirg'izistondan kelgani. Uylari olingan, tayyor, faqat yemlab boqsalaring bo'ldi, xudo xolasa. Necha oylik atrofida bular Ozodbek aka? Bular 7 oylik, 8 oylik, shunaqa. Rosa usul davridagilar, mana qo'zilikdan chiqib, bag'iga xudo xolasa nihoyat tez razg'im o'voradigan qo'ylarimiz mana. Etlari mana bo'sh mana. Hayyat. Faqat bo'sh qop deyin endi aka bularni. Bular to'ldirib olasan, dangillayapti janob. Ariq qo'zilar emas, bular eti yaxshi qo'zilar. Ularga bug'doy bilan makkani uyitib, yaxshilab. Kim mehr... hali yemayib tursa bo'ldi. Mehrni berib, qarab turilsa mana baymaylar bor mana. Tashqariga aylantirib boqib, ertaman kechqurun yemini berib tursalar, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, baraka topsa bo'ladigan qo'ylarimiz mana. Darhayam o'ta arzon, Jasur aka bilardi. Arzon qilib bermasiz ham. Arzon, arzon beramiz. Bo'laydiganini dangal. Dangalini aytib ko'ray. 9 taga. Nech pulsan asli, ofshi? 2 milliondan berisin, berib yuboraman. Dastavkasi millionga. 18 million bo'ladimi shunda? Ha. 18 million so'mga. Hammasini dummalari bir tekisda. Buni sakkiz chiroq ekan, mana bitta. Bitta kichkinasi bor, unaqa kattalari ham bor ichida. Ichida? Bunaqalari ham bor. Ko'rib turishibdi o'z obunachilarimiz. Xo'p. Barakasiga ozgina o'tib beradi agar hammasini olganga bo'lsa. Ajichapcha aka kelish ko'p emas. Buni qarang Ozodbek aka. Ho'p. Qaytgacha dastavka qilib berasiz. Hammasini bitta odam olib qo'ysin. Toshkentgacha olib beraman. Bepul dastavkasi. Bepul dastavka ketdi. 9 10 bitta olsa. 9 10 bitta olsa gap. Endi yakkalab 2 ta 3 ta olaman deganga jichapcha ransiyasi bor. Kattasiga jicha qo'shib berishadi, kichkinasiga tushib beramiz. Xo'p. Hurmatli obunachilar, tavsiya qilib qolaman. Qo'chqorlarda rangi tiniq, xudo xolasa oyoq qo'li cho'ziq, bo'ylari ham deta bir 70 75lik. 70 75 yoshdan. Undan past yo'q. 70 ligi ham bor, 75 ligi ham bor ichida. Ammo ular 75. Bo'yi baland. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Xudo xolasa nomeradinglar. Hammaga omad, bizga ham zang yuborishmanglar. Sog' bo'yinglar, salomat bo'yinglar.